Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan har doim biday, o'zining eng kerakli va antiqa ma'lumotlaringizni siz sevgan ardog'ingizdagi kanal Turfa Olam. Bugungi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga mavzu sarlavhasidan sizga ma'lum bo'lgan edik. Tasodifan topilgan xazinalar to'g'risidagi bir-biridan qiziqarli ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Amerika Qo'shma Shtatlarining Wisconsin shtati tarkibidagi Vannebeo okrugiga qarashli Nina shahridan Ken Swick ismli kishi 2009-yilda uy sotib oladi va bu yerga oilasi bilan birga ko'chib keladi. U ko'chib kelgan paytlarda Ken Swickning yangi qo'shnilari ular sotib olgan uy atrofida uyning sobiq xo'jayinlari bunker barpo qilishgani haqida so'z ochadi. Oradan bir yil o'tib esa, ya'ni 2010-yilda Ken Swick dam olish kunlarining birida uyini o'rganib chiqishga qaror qiladi va buni qarangki, u 1960-yillarda o'ta pishiq va noyob qurilish metallaridan qurilgan radioaktiv zararlanishdan saqlanadigan bunker topishga muvaffaq bo'ladi. Keyin ma'lum bo'lishicha, mazkur bunker 1964-yilda, sovuq urush davrida aniqrog'i, amerikaliklar tez kunlarda Sovet Ittifoqi bizni yadro bombasi bilan mehmon qilib ketadi deb yashagan yillarda qurilgan ekan. 1978-yilda amerikalik Gary Johnson Kaliforniya shtatidagi o'z uyidan juda yirik tosh topadi. Vahimadan o'zini qo'yarga joy topolmagan Gary shu kuni uyiga arxeolog do'stini taklif qiladi. Biroq, do'sti uni bu oddiy, hech qanday qiymatga ega bo'lmagan tosh ekanligiga ishontiradi va ketadi. Oradan bir necha yil o'tgandan keyin, aniq sanalarda 2014-yilda Gary Johnson tasodifan hovlisida yotgan o'sha toshni arxeologlarga ko'rsatishga ahd qiladi. Toshni o'rgangan mutaxassislar xulosasiga ko'ra esa, bu tosh emas, aslida bundan 14-17 million yillar avval yashagan kitning suyaklari ekanligi tasdiqlanadi. Hozirgi Chexiyaning Tabor shahrida 2013-yilda mahalliy aholi quduq qaziyotib, juda qattiq metal bilan to'qnashadi. Keyin esa tabiiyki, uni zamonaviy texnika yordamida yo'q qilishga harakat qilishadi. Shu paytda haligi quduq kavlayotganlarning ichida turgan aqlli kishi bu yerga arxeologlarni chaqirish kerak degan fikrni o'rtaga tashlaydi. Ko'p o'tmay esa soha mutaxassislari bu yerda tadqiqot ishlarini boshlab yuboradi. Arxeologlar odamlar quduq qazishni istagan yerdan diqqat qilamiz, bir emas, ikkita bronzadan 1600 yillarda yasalgan cherkov qo'ng'iroqlarini topishga muvaffaq bo'ladi. 2015-yilda Amerikaning Michigan shtatida istiqomat qiluvchi fermer o'ziga qarashli yerga ishlov berayotib, allaqanday suyaklarga duch keladi. Oldiniga suyaklarni xazina deb o'ylagan fermer, buni qarangki, topilma aniqlangan hududni atrofdagilar sezib qolmasligi uchun kechqurun kelib qazishga kirishadi. Kunduz kuni esa o'sha ulkan suyaklarni avtomobilga ortib, muzeyga boradi. Qadimshunos ekspertlarning xulosasiga ko'ra, e'tibor bering, fermer topgan suyaklar sayyoramizda bundan 12 ming yillar ilgari yashagan mamontga tegishli bo'lib chiqadi. 2010-yilda yangi arleanlik Vincent Marcello ismli kishi o'z uyining hududiga kiruvchi yerga ishlov berish maqsadida o'sha yerni qazib, qazilgan joyga qandaydir kimyoviy suyuqlik quyishga kirishadi. Oradan biroz vaqt o'tgandan so'ng esa Vincentning belkuragi ko'milgan taxta bilan to'qnashadi. Taxtani qaroqchilarning oltin to'la sandig'i deb o'ylagan Vincent Jon u yerdagi qazish ishlarini oxiriga yetkazishga bel bog'laydi. Biroq, keyin ma'lum bo'lishicha, Vincentning belkuragi aslida qaroqchilarning oltin to'la sandig'iga emas, tobutga borib tekkan ekan. Voqeaning xotimasi esa undan-da dahshatli. Vincent yashayotgan uy aslida qabristonning ustida qad ko'targan bo'lib, 18-asrda u yer qabriston bo'lgan ekan. Eslatib o'tamiz, Vincentning uyini tagidan umumiy sonlarda 15 dan ortiq 18-asrga oid bo'lgan tobut qazib olingan. 1978-yilda Los Angeles shahridagi politsiya mahkamasining oldidagi tepalikda ikkita bolakay o'ynab yurib, tasodifan o'sha tepalikka ko'milgan katta temir parchasiga duch keladi. Bolalar keyin bu gapni o'sha temir joylashgan politsiya mahkamasiga kirib aytadi. Politsiya bo'lsa, tabiiyki, bu yerga darhol mutaxassislarni taklif qiladi. 4 soat olib borilgan qazish ishlaridan so'ng esa, ular diqqat qiling, o'sha paytda juda qimmatbaho sanalgan Ferrari Dino avtomobilini qazib olishadi. Davlat raqamlaridan ma'lum bo'lishiga qaraganda, bu qimmatbaho avtomobil aslida poygaga moslab ishlab chiqarilgan bo'lib, uni kimdir professional poygachining garajidan o'g'irlab ketgan va tasodifni qarang, avtomobilni o'g'ri kelib-kelib politsiya mahkamasiga tegishli yerga ko'mgan. Umid qilamizki, mavzu orqali siz uchun kerakli va qiziqarli ma'lumotlar taqdim qila oldik. Turfa olamda qoling, siz umuman kutmagan ma'lumotlar hali oldinda.